Assalomu alaykum, Xorazm obunachilar. Bugun sizlar Raycenter arzon kiyim-kechaklarni narx-navolar bilan tanishtirib chiqamiz. Manzil shu Urganch Raycenter 191-do'kon bo'ladi. Hozir скидка li tovarlarni, kiyimlarni narxlari bilan sizlarga tanishtirib o'taman. Video like bosamiz, kanalga obuna bo'lamiz. Hozir videomizni boshladik. Sen söyle. Assalomu alaykum, siz yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Necha so'mdan bo'ldi endi bu ko'ylaklarimiz? Yine bu göynək, yine двойка larimiz bor. Avang? Bular 50 ming so'mdan. Двойка 50 ming so'm. Ava, Размер i aynan. nechadan nechagacha bo'ladi? 50 dan 60gacha Размер i 50 dan 60gacha. Bular 150 dan qaytib kelishib beramiz. 150 dan. Bular ham 150. Оптом shu bahami yo qaytalam оптом olamiz? Qaytiladi, qaytiladi bular emas. Bular 50 minglik расцветка lar, har xil расцветка lar bor. Bibilardim ko'p. Bunda Indoneziya ko'ynaklarimiz bor 150 dan. 150 dan. Bor. Bular 150. Bular 50 mingliklar bor. Yine 50 mingdan. 50 ming so'mdan. Размер i 50 dan 60 gacha bular? Ava. Bularni yine 250 200'e tushirdik. Скидка 200'e tushirib bularni. berdilar yine. Ava, ko'ring. Eminilerimiz bor. Katta размер lar bor yine 300 mingdan. 300 ming so'mdan. Ava. Qaytib beramiz bularni ham. Desalar qaytib beradilar. Ava, bular 180 deb qaytib berib turibmiz. Har xil расцветка si bor. Bular 150 dan. Ko'ring yine. Расцветка lari har xil. Bular 250 edi. 200'e скидка etib berdik. 200 ming. Indoneziya. Har xil расцветка si bor yine. Eminilla bor keyin. Vibrlari ko'p. Buning har xil расцветка lari bor yine. Размер i 50 dan 60 gacha. 56 gacha bular. 56 gacha, 50 dan. Ava, yine bular yine har xil расцветка si bor. Buninglar ham bor. Non. Bu fasonimiz ham qo'shira yine yozda ezatib kiyadilar yumshoqqina. Buning bor keyin. Eminlilarim bor. Расцветка lar ko'p, har xil rangidan topiladi. Yine eminlilarimiz 200 lab qaytib beramiz. 200 dan ham qaytiladi. Ava, eminli nelar bor keyin. Rezinkali. Bular ham har xil расцветка si bor. 180 deb qaytib beramiz. Mening ko'ynaklarimiz bor. Katta yoshdagi ayollarim. To'y hashamlar ham kiyiladi 200 mingdan. Baholarni tushirdik. Mening ko'ynaklarimiz bor 250 dan. 250 dan. Ava. Buninglar bor. Bular ham 250. 200 bular 200'e tushirdik. Renglari bor bularni, har xil renglari bor. Bular ham 200 ming. Renglari bor. Bular 250 dan. 250 dan bular. Renglari bor bular. Har xil цвет i bor. Bular 300 Indoneziyan ming so'm. tovarlarimi bular? Bular Toshkentniki, ishlab Toshkentniki. chiqarish. Indoneziya bu ham tarafda edi. Manda Bishkekniki, Xitoyniki bor keyin. 180 deb mana qaytib beramiz bularni. 180 dan ham qaytiladi. Ava, Размер i nechadan nechagacha? 50 dan 58 gacha. 58 gacha bor размер lar. Yine buninglar bor keyin. Xitoyning tovarlarimi bular? Bular Bishkek. Ha, Bishkek. Buning ko'ynakimiz ham bor yana ko'ring. Qo'shira ko'ynak 200 deb qaytib berdik. Bunda Xitoyning ko'ynaki bor. 280 deb qaytib beramiz buni. To'y hashamlarga kiysam bo'ladi. Non. Bular 180 yine. Qaytib beramiz. 180 dan qaytiladi. Ava. Bishkekning tovarlari. Bishkekning ko'ynaklari. Bular 150 deb qaytib beraman endi. Buning ko'ynak, qo'shira ko'ynaklarimiz bor. Bu yandan bor yine. 180 deb qaytib berib turibmiz bularni. Non. Yine. Qo'shira цвет lari, har xil цвет lari bor. Bular 250 deb двойка lar bor. Bular mana har xil двойка. Xitoyniki, ranglari har xil. Buninglar rangli bor, yine fasonlari har xil. Koftali, yubkali xillari ham bor yine. Yine. 250 deb qaytib beramiz. 250. Bular Bundan 200 minglik, yine ranglari har xil цвет lari bor. Mening двойка larimiz bor 250 dan. Bular Indoneziyaning двойка lari. Non. Buning ko'ynaklar bor keyin. Цвет lari bor rang. Ranglari har xil. Bu yoqda yuqorida turibdi uka. Yuqorida bu yoqda двойка larni har xilini tushirib beradi. Bu yoqda. Har xil цвет idan bor. Bemalol kelib olib ketsangiz bo'ladi. Manzilda adashmanglar. Ray Center bozor 191 Uyda do'kon bo'ladi. giymakay buning katta ko'ynaklarimiz ham bor. 200 mingdan. 200 ming so'mmi? Ranglari bor buni ham. Ko'rsatmadim. Har xil цвет lari bor. Yuqoridagilarni ham tushirib beraman ko'ynaklarni. Obunachilar, manzilda adashmanglar. Urganch Ray Center bozor bo'ladi. 191 do'kon bo'ladi. Yana Hammangizdan shu yerda kutib qolamiz. Video like qilsangiz, kanalga obuna bo'lamiz.